Mana, aziz qadrdonlar. Xo'p, 27-martda mana ertalab. Soatni ko'ramiz hozir. Soat 3:36 bo'libdi. 27-mart. Havo абсолютно to'xtagan yo'q 26sida. Kam kam jovib o'tmaydi. Mana kecha kechasi jovib boshlagan havo, uchinchi kechasining havosini gapiryapman. Mana hozirgacha to'xtagan yo'q. Yer loy. Bu qachon ochiladi ekan bu? Hayron qolyapman. Kun bo'lsa sovuq. Bu qayerda bu qo'y? Nechta, kimning qo'yi deb birov yozibdi kommentga. Hali shu kommentga yozgan nimasini ham nasib bo'lsa shu ekranga qo'yamiz. Keyin bir постоянно kuzatib yuradigan Musofirxo deb yozgan nimani ko'rdim. Uni ham chiqarib qo'yamiz, rahmat shu odamga. Bu Tojikistonda Terakli degan tog'. Vag'ish rayoniga qaraydi. Teraklining bir tarafi Pravda Salxoz. Xo'p, narg'i tarafi bo'lsa Teraklining nimaga qaraydi? Vosiyga qaraydi. Dang'ara tarafga. Xo'p, 2000 dan ziyod qo'y. 2000 dan ziyod qo'y. Amakbachalar birigib haydaganmiz. Istarchi Abdug'appar boy deydi. Nasib bo'lsa bozor kuni Usmonga keladi, uyga ketamiz biz. Ikkitami, uchta klip qildik. Nima? Yaxshi ololmadik, telefonning zaryadi bo'lmadi. Imkon bo'lmadi. Mana shu bugun syomka qilishga imkon bor. Zaryad qildik telefonni. Telefonim yoqlab qolyapti, yaxshi syomka qilolmayapti. Nechida palatka. Shunday gap bizda. Do'stoni aziz, ina. 27 март soat 7 Buronuli ба фикрим мебора. Борида истаки як хеле ҷойда бояд ами аҳмардо гирия карда боша. Албатта гирия мекунад. Азоб, азоби чия? Ya u ro'z ya odam qati chaqchaq kardim. Nega diga kor qilin nameshava. Azob chi azobay nega? Hech man boni nakunam, diga odam boni nakuna, ki boni mekuna era. Ya xeli odam pomidor gadayista, ya xeli odam bodring. Misol arbuz, tarbuz. Мо chorvora buravorda dodaistam va yo kabutira buravorda dodaistam. Parvardigor har odam rizqisha misol taqsim kadagayda. Mo aydum be go'span zindagi dorum. Va diga odam o misol ya xeli odam Rossiya rafta ko'rib karda zindagisha megzarona. Ya xeli odam oyxona dehqoni kada megzarona. Zindagi rus hamiyaydi, короче. Ish qilib yak bola meniki xizmat mekini zindagira pesh barim gufta. U kuni bir odam bilan gurung qilib qoldim, aytadiki bu boshqa ish qilsalaring bo'lmaydimi deydi. Bu azob nima azob? Uxlamasalaring deydi. Dam olmasalaring, issiq choy ichmasalaring deydi. Men aytdimki, buni men boqmasam, boshqa odam boqmasa, kim boqadi, go'sht kim yeydi? Men qo'y boqib chorvachilik yetkazib bersak, ya'ni biz u boshqa odamlar ko'gal, pomidor, bodring, tarvuz, qovun, handalak misol shunday narsalarni yetkazib beryapti. Parvardigor har kimning rizqini har narsadan berib qo'ygan, birov birovga yetishtirib bersin deb. Mana shu to'rra Pravda. Pravda Solxiz deydi. Hoji Amirullo bilan Hoji Amonning jeri ekan. Mana shu xabar. Ha, nima deymiz boshqa? Xo'p, aytib o'ting. Assalomu alaykum. Bloger aka, qo'y nechta, qayerdaki degan ekan, shuni aytib o'tdik. Qo'y Tojikistonda. Tojikistonda Vag'ish rayoni Pravda Salxoz Terakli Bobo degan tog'da qo'y boqyapmiz. 2000 dan ziyod qo'y. 3 aka ukaning bolalari birigib qo'y deyapmiz. Pistarchimiz Abdug'appor. U bo'lsa pista. Xo'p. Kanalni batafsil kuzatib borishlaringizni so'rab qolaman. Like bosing, podpiskani bosing. Inshaalloh biz ham xizmatda bo'lamiz. Men 63 ta 64 ta klibim bo'ldi. Bironta bir najoy klip qo'yganim yo'q. Bitta klip qo'yib edim. G'arimdan bir reklama tushib edi. Menimcha ular uncha ma'qul kelmadi, olib tashladim. Hey! Qolgani inshaalloh hammasi joyida, qo'rqmangizlar. Like bosing, podpiskani bosing, hammasi yaxshi bo'ladi. Bir xil klibim 2,5 mingta prosmotr olgan, podpiska hali 400 ta bo'lgani yo'q. 30 nechta ham like bo'pti. Bitta-bitta like bosib ketingizlar podpiska bilan. Abacho yakta podpiska qati like bijiqin. Yagon kilifi najoyi namonda hamash misol kilifi hamitay kilifi boz Aydunbek Gusman girifta monda ista misol yaktanimta bay meshava. Gapiraversak gap ko'p bo'ladi. Jonlaringiz omon bo'lsin. Hatman like bilan podpiskani unutmangizlar. Biz Terakli Boboda qo'ldan kelgancha batafsil sizlarga ko'rsatib boraveramiz. Jonlaringiz omon bo'lsin. Biz ham safarda, boshqa yerda safarda yurganlarni ham Parvardigor hamma vaqt panohida o'zi asrasin. Sumoqdek eritib toza dillarni, shabnamdan yig'latib atirgullarni deydi Ortiq Otajonov. Afsuski tomoq bo'g'ilib turibdi, bo'lmasa bir ko'plik bo'lardi. Ortiqdanmi, oxundanmi, Muhriddin Xoliqovdanmi? Saharlab uyg'onib keldim yoningga, bir o'zimgina bo'lsa ham bo'lmaq yoningda. Kipriging titrog'im titrab kuzatsam, malol olmasmisan shirin joningga. Nigoram, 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 nigoram. Biz esa ketdik.